gelin içine ne satın? Otuz ne satın? Bir bir diye kalsın. Bir üç kaporu yapsın be. Kreyasız dedik ki. O gün bana lakabı kadar yoldu bir. Ne meyem kutu yaptı. Rıcıvan'da ya. Haksız. Çok güzel oldu. Qayerdan chiqdingiz yo'lga? Men Qo'qon shahri Bog'dor rayonidan chiqdim yo'lga. Necha kun bo'ldi yo'lga chiqqaningiz? Yo'lga chiqqanimga mana 7-chi kun ketyapti, xudo xolasa. Endi manzilingiz qayerga? Manzilim xudo xolasa Buxoroga borish, Buxorodan qolib oxirgi manzilim Qabatulloh bo'lib ketish. Ha, shu velosipedda bormoqchimisiz yoki? Mana shu velosipedda bormoqchiman. Niyat qilganman. Velosipedda borishni niyat qilganman. Necha yil? 2018 yil, 2019 yillarda Samarqand, Buxorolarda ziyorat qilganman. Yuragimga tuyib qo'ygan edim. Velosiped bilan boraman deb yuragimga aylanib ketganman velosiped bilan. Yoshingiz nechida? Yoshim 56 ga kiryapman endi. Necha kunda boraman deb o'ylaysiz? Yetib borishingiz necha kun? Alloh nasib qilsa, Alloh nasib qilsa. Endi hisobini qilib ko'rganim yo'q. Alloh nasib qilgan kuni yetib boraman. Kechalar qayerda yotyapsiz? Kechalari xonadonlarga yaqin qolsam, xonadonlarda. Bo'lmasa o'zimda mana shu ryukzagim bor, yotadigan palatkalarim bor, shu bilan yotyapman. Xonadonlar qabul qilyaptimi sizni? Juda chiroyli mehmondo'st oilalar ekan, qabul qilyapti. Rahmat odamlarimizga. Sog' bo'linglar, bundan. Ha, bo'lishing xato bo'lsin.